Tursunay xanım, siz bugünkü şu sot məhkəməsindəki birinci şahid, hazır birinci şahid. Mən sizinki yazma materialınızı ko'rgan asosda sizdən birinci sualni başlayman. Albatta boshqa bu yerdagi sot məhkəmədəki kişilərim sizdən so'raydigan suallari var. Mən birinci sualni hazır sizdən so'rayman. Assalomu alaykum, rahmat. Assalomu alaykum. Bugünkü bu sot guvohlik berish fursatiga ega bo'lganligimdan shunday ta'sirlandim. Ham bu bugungi sotning Uyg'ur sot kollegistiga xonimlar, afandilar, sotchi afandim, hammalarga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Ham vatanimiz Sharqiy Turkistondagi Xitoyning jazolarida turmalarda begunoh yetayotgan qarindoshlarimizni ovozi bo'lib, mush fursat ega bo'lganligimdan ashlar uchun, ashlarning nomidan yana bir qatam hammalarga rahmat aytaman. Siz yazma materialınızda depsiz, sizlerge müştaq soğlanğan şehirde qamalğan kişilerge nisbeten kişilerge mecburi doğrulanish küzgen dep. Sizin bilişinizce qancha kişi, qancha adam şundaq mecburi doğrulanishga mecburlanğan? Asası hemmimiz bunun üstüne. Ben şu qatorda o'zim shu doğruni ishdim, men shu o'qimlarni sevindim ma'lum. Faqat shu 60'dan o'tgan kishilarga asosi ancha ish qilinmaydi, ondan to'g'ri yoshliklarga qanisiga. Siz mush yazma materialingizda depsiz tug'ut cheklash uslublarini qo'llangan, tug'ut cheklash aslahalarini ishlatgan deb. Sizce qancha kishi shundaq tug'ut cheklash asboblari yoki tug'ut cheklash usullarini qo'llanishga majburlangan? Men turgan kampning ichida 50 yoshdan tuvan ayollarning hammasi majburiy tug'mas operatsiyasi, tug'mas uzuk selish, men guvoh bo'ldim. Men hatto u ustalga menmi chiqdim, lekin men ig'ir darajada tayoq yeganligim sababini qon to'xtamay men operatsiya qilish mumkinchiligi bo'lmay men operatsiya qilmay qoldim, lekin o'zim ko'zim bilan 3-4 kun butun ayollar açtım. Ondan siz yazma materialınızda depsiz, aşağıdaki yani soğlanğan kişilerini doktordan tekşiriş kılınıp aşında kılınğan, hemisi doktordan tekşirişlerden ötken dep. Sizden bilişinizce qancha kişi aştaq doktor tekşirişlerden ötdi? Asası aşının içinde bir çoğun abduzunu ekip koyup, məxsus aşını açıp, həmmimizdə aşının içinde tekşiriş kıldı. Asası həmmimizdeki tek aşı tekşirişten ötdü. Bulup mu 50 yaştan tüvəlle çoğunlarda hem de ondaq tekşir müddəsin buldu aştaq. Mən aşının üzerime aşı tekşirişten ötdü. Mening bir necha sualim bor. Rahmat Tursunay xonim, sizni bu yerga ko'rganimdan mamnun bo'ldim. Men birdan sualni so'ray. Dastlabda siz shu o'zingizniki yazma materialda bizga topshirgan degan so'zlaringiz haqining hammasida savol so'rasak javob bera olamsiz? Beraman. Yes. Mening kasbim yek ticaret buldum. O'zim kiyim tikish do'konim bo'lgan burun. Lekin keyin kasbimni almashtirib, sestralik kasbida o'qib, sestra bo'ldim. Qozog'istonga chiqqandan keyin 5 yil. Lekin o'zimning balam yo'q. Sizni birinchi qitim shu jazo lageriga so'lgan vaqtda ularniki shu jazo lageriga sizni so'lashdiki sabab nima ekan? Sebebi mening Qozog'istonga borganligim sabab. Shu yuqoridan shundaq buyruqni bergan kishi kimdi, ismi nima? Men uni yuqoridan qanday buyruq berganini bilmaydim, lekin bevosita shu o'zimga mas'ul Wang Pian degan saqchi kelib hujuddan ip ketdi, meni lagerga oldi. Shu chaqda ashak borganda mening Qozog'istonga chiqqanlik sabab ekanligini shu yerga borganda bildim. Men u yuqoridan qanday buyruq berganini men bilmaydim. Siz aytibsiz shu bergan tomoqlarni aytib nachar deb, nacharlikdan hatto tomoqdan zaharlanish ahvoli bo'lgan menda deb. Qanday tomoqlarni berdi sizlarga? Suyuq bir qari guruch o'xshash bir narsaning suyini beradi. Undan keyin bir moma deymiz yerda, bunday to'mroq moma bu yoqda men buni qattiq bir mashinaga pishagan ashtaq bir namti, uning o'zi bek kichik.
lekin ba'zida beradi uni, ba'zida bermaydi. Shu ochlik sababidan birida açlıq bo'lib, men ig'ir dard och qozon yonlig'ida shu bir oydan keyin Ondan keyin sizni doktorxonaga buyuribdi, doktorxonaga akitibdi. Siz shu doktorxon, siz borgan doktorxon qandaqdi? Shu doktorxonni tasvirlab bera olamsiz? Undan o doktorxonda siz bir doktor bilan ko'rishdingizmi? Doktor sizni ko'rdimi? Aş doktorlar görüştü. Meni şu aşağıdaki çoğun xalq doktorxonasiga olib bordi, çoğun doktorxonaga. Aş doktorlar bilan görüşdüm men. Sizni qanday davoladi doktorxonada? Bir hafta davolash jarayonida men ashlarning yana nemisida bo'ldim. Bir hafta to'xtamay okul sep ashlar davoladi. Ondan keyin bir haftadan keyin yenib lagerga olib apadi bir kun qondim, ertesi chiqarib etdi. Shu davolash jarayonida shu okul selib ashlar ig'ir darajada ochqizgan yonliqlarga faqat tomoqdan zaharlangan, shuning uchun faqat dam-elib yaxshi tomoq, yumshoq tomoq yemab, bundan nima qilmasa bu o'lib ketishi mumkin degan ashlar qog'oz chiqarib berdi doktorxonada. Sizni gerçi nemadan lagerdan qo'yib atgan bo'lsa-mu, sizilqi ko'chada mengishqimi bir jur'at qilolmag'dak holda ekansiz. Ashundaq ahvol ostida qanday qilib tomoqlarni, nimalarni o'zingizga oldingiz? Qanday qilib bularni o'zingiz uchun? Ashta bo'ldi. Men chiqqandan keyin faqat bir yer mengish uchun bir parcha qog'oz ilib saqchini beso'roq hatto tuqqanlarimning uyiga boramaydim. Faqat uyning ichida yetib tomoq yeb ashta kutinish nimamgalar qoldim, lekin o kutinish bo'lmadi. Shuning zararidan hozirgacha mana kasal bo'lib qoldim. Keyin qaytib ishga kirdim, uningdan ig'ir bo'ldi shu. Siz shu yozma materialingizda debsiz, ikkinchi qitimning vaqtida siz shunday bir narsaga shohid bo'ldimki, shu 4 avtobusda bolalarni selib shularni bir yoqqa akatgan deb. Ular nimaga akitilgan, qanday ahvolda? Men birinchi kuni shu ikkinchi qitimning birinchi kuni shu lagerga ilib berilgan kunimda meni kirayotgan vaqtimda men shu 4 avtobus qator turib odam akayotgan lagerga. Shu chaqda u yerga ota-onasidan oyoq ektirdi, shu avtobusda bolalarni yana boshqa avtobusga selib ketdi. Nega akatganini uni bilmayman men, lekin ularni ota-onasidan chiqib ashada arib biz bilan bir ota-onalarni biz bilan bir akirib ketib bolalarni ekatganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Keyin lekin biz bilan kirgan bir ayolning bolasini 2 oydan keyin, 1 oydan keyin bolasi bilan ko'rishaman deb yig'laganda shu balla lageri bor ekan, shu yerga bolalar ko'rishib keldi deb shu kuni bolasini olib ketgan bir ayolning balla lagerdan berib bolasi bilan ko'rishib kelganini bildim. Siz yana aytibsiz, sizni so'roqqa chiqib ketgan deb. Ashta so'roqqa chiqib ketgan vaqtlar qanchalik vaqt davomlashdi? U shu 45-oydan keyin 6-oy oralig'ida boshlandi so'roq savol. Shu mezgildan keyin men so'roq jarayonida 15-10 qitimga yaqin chiqdim. Lekin uning hammasida o'xshash emas. Ba'zida qattiq tayoq yedim, ba'zida ig'ir darajada dafsanchilik uchirdim. Men sizni bosqinchilik uchirgan ahvolni haqida so'ramoqchi, shu haqidagi savollarga javob bera olamsiz? Bermang. Yes. Siz aytibsiz, siz 3 qitim bosqinchilik uchirdingiz, ham shundaqla shakli jihatdan nima jismoniy emas, boshqa sun'iy usul bilan ham shunday bosqinchilik uchirdim deb siz shu haqida so'zlab bera olamsiz? Shundoq bo'ldi. Please take your time. Yes, that's what happened. U ben uchun bir hayatımdan cismandan o'lgan bir kuni u men deyishdimmi, hatta o'ylashtimmi qo'rqadigan bir narsa. Başta meni so'roq chiqqanda birinchi qitim chiqish qitimda qattiq so'roq jarayonida ularni men ancha endi ig'ir olmadim. Meni faqat deydigan rost gap qil deydigan, faqat Qozog'iston turgan vaqtimda qanday tashkilotlarga aloqang bor deb ashta so'roq qilib bir qitim qattiq darajada urib etdi. Mening hech qanday tashkilotlarga aloqam yo'q, hech nimani bilmayman desam,
bir sakçı kelip tepip urup qo'saqlarimga açtaq qan ketadigan darajada açtaq bo'ldi. Bir qatam kech soat 12dan keyin Am, bir kuni kech soat necha bo'lganini bilmayman. Davomli qizlarni açtaq kechasi olib chiqib ketib, ba'zilar qaytib keladi, ba'zilari kelmaydi. Açtaq davomlashayotgan bir mezgilda mening açtaq ismim chiqdi. Mening yonimda bir qiz bilan ikkimiz olib chiqdi. O 20 necha yoshli bir qizdi. Ular açtaq forma kiygan, birisi kostyum burib kiygan, maska taqgan bir açtaq odamlar davomli açtaq kelgan. Meni aşkısı bilan birga ip mangdi bir so'ra uyga ip bordi. a- Bir chog'da ash so'roq uyning endi bir qarang'i uy bordi. U uyning lekin va bir qizil chiroqning yo'riq uçib turadi, lekin aniq bilma uyda kamera yo'qdi. Bazıda akirib bir uyga tekshirib, ashta qildi bir ayol bilan bir mayaq uyga butun badaningda bundaq temir asbob yoki bo'lmasa bir nimalar bormi deb butun badanimni yashtirib ashta tekshirib qildi. Uni shu vaqtda mening yonimdagi qizni oyoqdagi uyga akirib ketdi. O qizni ketib bilan bir men tekshirib chiqib ash uydan ovoz chiqibdi deb men anglab turdim. Men uni so'roq qilib urayotgan o'xshaydi deb o'ylabdim. Onun kendinden iş sakçı açtı kirib ketgan harbiy forma kiyganlar. Lekin bir chaqda benim mayak qarang'i uyga kirdi. Mening uyga kirgan chaqda berib men o qizning nima bo'lganini bildim. Sizning mundaq sun'iy holda bosqinchilik qilgan vaqtda siz jismoniy tarafdan ziyonkashlikka uchradingizmi? Siz o'zingiz nima ish Ne şu günü açtı asfalt işletti. Onu lekin basqınchilik uchirdim. Başta asfalt işletken o asfalt pek korkunçluk şu asfaltdan keyin mening açtı qan to'xtamay aldım tayoqdan qan to'xtamay açtı ağırgan. Shundan keyin ig'ir darajada qan to'xtamas kelishib qoldim men. Başqa yerlaringizmi işte ziyon zahmatga uchurdimi? Başqa badaningizning başqa yerlarimi? Ona açtı qanga süzdürüp urup hatta bedenlerimizden işte o'xshashni qilibdilar. İşte xo'rlaydi lekin faqatla bosqinchilikda to'xtatib ketdi. Ular odamni to'psiz turg'usiz holatda o'shdan ketgan holatda so'rab akib tashladi. Sizni kechiring, bu savolni so'rab sizningki yuragingizni og'ritganimdan sizni qo'yayotgandan keyin siz bir yerda ijara qilib o'tiribsiz. Keyin o ijara o'tirgan vaqtida yana ikki kishi siz bilan birga turibdi ekan. Shu ahvollarni so'zlab beramsiz. Ben lagerden çıqqandan kundulam aşında saqchilar kelib shu chuydan boshlab sonimning uyi qo'nib boshlab qildi. Shu kuni aytdim boshlab meni boshqa bir uy ijara qilib o'tirishga majburladim. Uy topib o'tirdim. Shu kuni boshlab bir ayol men davomli shu men bilan birga turadigan qo'nidan o'rlashtirib qo'ydi. Bek özür, bek kechiring sizga yana qaytadan yuragingizni og'ritganligim uchun. Sizning yana boshqa bizga qo'shimcha deydigan, men sizdan so'ramagan savollarga javob bormi? Men sizdan so'ramagan ahvollar bormi? Rahmat. Asos mening hamma narsa men shu sotga bergan deb o'ylayman. Butun Sharqiy Turkistonda bundan keyin açtaq mening o'xshash yana lagerda kelib qolgan qarindoshlarimdek qizlarni o'z men chiqib ketgan chog'da ularning hech qanday mavjud chet elda eri yoki chet elda tuqqanlari yo'q guvohlik berib qildigan cho'qinma shu sotning adil bir taraf qilib ashlarni qutqizishiga endi unda açtaq zulmlarning bo'lmasligi uchun butun dunyoning yordam berishini umid qilaman. Men sizdan nima sizni savol so'rab qolgan ahvollar haqida bir savol so'rasam deyman. Birinchisi sizdan so'raydiganim siz yozmangizda aytgandek aytibsiz. Sizdan ularning so'rig'ini sizning masalan Amerikadagi Uyg'urlar bilan aloqang bormi? Amerikadagi organlar bilan aloqang bormi degandek savollarni so'rdi deb. Ular nimishki Amerikadagi Uyg'urlar yoki Amerikadagi organlar ular haqida sizdan undaq savol so'raydi. Bir İkincisi onun için sizni jazo lageridan qo'yayotgandan keyin ba'zi bir o'zingizning tövbe nomalarga
qo'l qo'y deb shu qo'l qo'ydirib olgan deb shular haqida manga deb bersangiz. Başta birincisinde. Turli men emas, uning ichidagi faqat chet elga chiqib kelganlarning hammasi shu savolni so'raydi, to'xtamay. Deydig'ini chet elga chiqqandan keyin sen qanday Uyg'ur tashkilotlarga aloqang bor, masalan, Arabiya qadri bilan qanday aloqang bor, Amerika sizlarni quturtib bizni bo'lmishda nima qilyapti, terrorchilikqa hammalarning nimasi bor, bütün shu savol uning ichida faqat chet elga chiqqanlarga faqat shu savolni to'xtamay deydi. Meningdim shuni o'xshash so'ragan. Keyingi savol, undan keyin siz chiqqandan keyin nimaga tövbenomiga yoki Allohga qasamnomiga qo'l qo'yganingiz. Ular shuni u aniqlam, u lagerdan chiqmay turib, chiqma degan kunni ashta bütün tövbani bir 2 soat nima qilish burunqidagi bunda urib so'qmay so'roq qilib turib hamma narsaga bundan keyin chiqqandan keyin lager hech qanday narsani unutib ketdi. Lagerda bo'lgan narsalarning hammasini faqat ömrüngde ko'rmagan narsa bo'lsa, bu shikdan chiqqandan keyin bütün narsa mishada qoldi, sen boshqa odam bo'lsa, deganlik narsalar qo'yib, hatta Qozog'istonga chiqib ketgan vaqtimda ashtaq narsalarga bütün video qilib meni so'zliga so'zib yaxshi yashayapman, degizib ashtaq qilib yasab ashtaq oldi. Hatta mening tuqqanlarimga ashtaq qilib qo'l qo'yg'izib majbur hammasidan uyga birdan meni apirib mangdigandan 5-6 kun burun Qozog'istonga. Agar sen chiqqandan keyin lager to'g'rilib yaqsang bütün narsani bütün tuqqanlaringni mush jazoga tortildi deb ashta aytib qoldi. Ularning u birdan-bir qilg'ash. Xitoy xalq hukumatiningki ba'zi bir so'zlar bor siz haqingizda degan, masalan, sizning uchragan bosqinchilik, işte yomon muomala, ig'ir muomala, ham shundaqlar sizga qaratgandek qanday tug'ut cheklash degandek shunday ahvollar narsida bundaq mavjud emas u ahvol. Sizning deganlaringizning hammasi yolg'on deb shundaq degan ahvollar. Siz bunga qanday qaraysiz? Bununla hech qanday qarmayman. Xitoy hech qanday narsani rost demaydigan aniq. Mening uningdan qo'rqadigan hech qanday Xitoyning paketim bor. Mening u yerda begunohdan sotlangan bütün lagerlar o'zim yotgan lagerni bilmayman. Agarda xalqaradan cho'qim odam boshlab berish to'g'ri kelsa, men hozirmi o'zim qo'rqishdim. Men chunki jismim, ruhim hamma narsamni o'ltirib bo'lgan Xitoy. Men faqat hayot ishki ko'zim bo'shab faqirab yashayotgan bilan dunyoda bir umid uchun kichkina bir bo'lsin haqiqatning borlig'ini ko'zim ko'rib o'lib kelsam deb yashayotgan odam. İş bunun ki insanların biz o'xshash qo'lliq ko'rmaslik uchun hayot yashashni bel bog'lab yashayapman, lekin mening bütün jismim o'lib bo'lgan shuning uchun men o'limdan yana bir Xitoydan qo'rqib qolmayman. Men borman, lagerni ko'zlayman, begunoh muddatsiz qamoqda so'nib ketgan qizlar nomi ismi bilan bilaman. Men bütün hammasi birdan so'rab chiqa olmayman. Men hech nimadan qo'rqmayman. Chunki Xitoyning yolg'onchiligidan men hech qachon uningdan baribir men uchun nima desa, uni men hech qanday uningga nima qilmayman. Siz aşı yazma materialınızı depsiz, o'qituvchingiz depti, sizlar undaq balı to'qsanglar bo'lmaydi. Agar aşında balı to'qsanglar, qonun bo'yicha jazolansizlar deb. Bu davatgan u yerda sizga aytgan o qonun nening qonuniga? Kimning qonuniga? Xitoy hukumatining hozirgi Xitoy kompartiyasining aniq chiqargan qonuni, u faqat lagerning ichida emas, bütün odamga ashtaq sirtdimi? Men borganda men sırtның özde 2 ayol guvochi bo'ldim. Qo'sig'ida tug'ay deb qolgan bolalarni majbur boshqalarga berib etishga yo'shirin ashta majbur bo'ldi. Chunki ashbalni tug'sa yo'ldishi 10 yildan sotlanadigan buyruq ashtaqda bir bolani ashta ortiq o ayolning 2 bolasi bor. Mesela ashta buyruq aniqlab chiqarib qo'ygan edi. Sizga nisbatan aytgan vaqtda menda aytganda siz o'zingizning bolasi yo'q, sizning bolayotganingizni ilyotgan. Ashundaq ahvolasida u o'qituvchining sizga degan o qonuni, o qanday qonunni sizga davatida ular? U qonun o'qituvchining degan qonuni ashning ichida maxsus dars o'tadi bizga har xil. Masalan, diniy to'g'riliq, din yog'an, islom diniga ishonmanglar. Kommunist partiyaga ishlasizlar, bütün narsa yog'liq chekmaysizlar, Qur'on o'qimaysizlar degandek ashta darsdan bir muallim keldi, uningga yana ashballiq bo'lmaysizlar degan bir kelip ayrım ötüdü, Xitay dersidi, ayrım şunun içinde bir muallim kelip işte maxsus planlıq tuğut degende nimede işte hazır burun pul төлep, onda qilib işte bala alsanglar bo'ladi. Hazır endi mutlaq onda qilishga endi ortiq bir bal tutsanglar cho'qim 10 yildan 6 yilgacha sotilsinlar degan nimani işte ders o'tgan. Sizniki yazma materialingizning 11 paragrafda siz bir yaşangan ayolninki nayti depsentlik muamelesiga uchirganligini depsiz, ya'ni
saqçılarning o ayolni majburiy holda kiyimlarini sep tashlab deb ashundaq qilganligini yezibsiz. Mushu buyruqni kim shundaq qilishga, ashundaq ishni qilishga kim shu buyruqni bergan? Kim buyurdi shu ularni shundaq qil deydiganga? Bu buyruqni kim berganini bilmayman, lekin o saqçılar ixtiyorsiz u yerda hech kimdan qo'rqmagan holda, u lekin men kirayotgan chog'da bo'lgan ish, men eshikdan birinchi kuni ib kirgan vaqtimda qatorda tizilib turgan bir yosh ayol, men uningki bo'lmay uchimiz minimum shu qatorda kirgan chog'imda kiyimlarni yechib bundoq ratlab ustingizda bir qo'l kiyimlarni ib qoldi ekan, shu chog'da mo'mayni kirgan chog' uzun ko'ylak kiyib shu yashtirib ko'z oldimda qilgan. Lekin o saqçılar işlemeden qo'rqmagan holda ashtaq qildi. Uning kimning buyruq qilganini bilmayman. Ash turgan saqçılarning bu yerda qilganini men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Sizning yozma materialingizning 26-paragrafda 5-oy bilan 8-oyning o'rtalig'i 2018-yili siz chichingizni tushirib shundaq nemidan chiqarib mundaq qo'y deb ashundaq nim qilibdi, ashda bir ish bo'pti. Sizlarning shu chechinglarni tushirib ularni kimga berdi ekan, uni nega ishlatdik, nega qo'ydi ekan, kimga berish uchun, kimga nima qilish uchun undaq chechinglarni tushagizibdi ekan o chog'da? Men uning ichida biz uni hargiz bilmaymiz. Uning ichida chog'da eshitdimni bilmaymiz. Biz faqat buyruqni nima qilamiz, nima qildisa shuni qilamiz. Mayli chechingni tushadimdi, mayli kesdimdi, mayli. Men shu jarayonda men 5-oydan 8-oy 9-oy oraliqda bo'lgan chash tushirish 3 kun to'xtamay nima qilish operatsiyasi qilish narsalar davomli bo'ldi. Biz uningga hech qanday narsani bilmaymiz. Chiqib xaltaga silib chichimizni eshikdan chiqib kesib xaltaga silib aketganini ko'rdik, uningdan boshqa bilmaymiz. 2019-yili 10-oyning 30-kundagi Fransiyaning bir radiosiga bergan so'zlashishda, intervyuda siz undaq ko'pchilik birlashib sizni bosqinchilik qilgan ham qiynqistakqa uchirgan bosqinchilik uchirmadim, qiynqistakqa uchirmadim debsiz. Mushu esingizda bormi? Qancha oyning nechisi? 2019-yili 10-oyning 30-kuni. Esimda bor. U Qozog'istonda turayotgan vaqtimda ham o chog'da men dunyoga bo'lgan umidlarim bor edi, kichkina bo'lsa-mu endi bu yerdagi qiynqistaklarni endi oilam bor edi, yo'ldoshimning tuqqanlari bor edi. Bu yerda men jiq narsalar tarafdan nima bo'ldi, ham Xitoyning qismimi bak chiqdi. Bu yerda Qozog'istonni har vaqt men chiqarib yetmadim. Qashqa u chog'larda men mumkin emas undaq jiq qismlar uchrab ketdim. Bu yerda uni men qiynab men hozir hammadan jinimdan voz kechgan. Odatda bu qaror kelib bo'lgan. Siz 2019-yili 3-oyda tutuqliqdan undaq nima demedingiz? Sizni qo'lga olganmidi? Siz 2019-yili 3-oy. 2019-yili 3-oyda yo'q, men lagerdan chiqib bo'lgan vaqtim, lekin Xitoy hukumati menga pasportni beramiz deb pasportni qilib yasab berayotgan vaqti. Men 2018 12-oyning 25-i lagerdan chiqqan.